Bomdod namoziga turmasak bo'lmas ekanda. Shu darajada bomdodga paydam bo'lishingiz kerakki, hatto nima to'siyapti sizni? Turolmaslikdan nima to'siyapti? Kech uxlayapsizmi? Yig'ishtirish kerak. Soat nechida tursangiz, nechida uxlasangiz turalasiz. Deylik, biz 12da uxlayapmiz, turolmayapmiz. Demak, 10da uxlashimiz kerak. 11da uxlasangiz ham turolmayapsiz. Ha, demak, 10da uxlashimiz kerak. Va bomdodga turay deb erta uxlashingiz o'zi ham savob, o'zi ham ajr. Biz bitta ishimiz bor, kunduzi bilan ishlaymizda, kech payt ko'chaga chiqib olib 11, 12, 1, 2 qilib o'rtoqlar bilan gaplashib o'tiramiz ko'chada. Birorta odam aytmaydiki, "Yo'q, ertaroq uxlaylik, azizlar, birodarlar, bomdodga turish ham bor" demaydi. Payg'ambar alayhissalom xuftonda keyin o'qib uxlaganlar. Xufton namozini ado etganlaridan keyin dunyo gapini gapirishni